Assalomu alaykum. Buxoro viloyati Qo'qon tumaniga mini zavod, ya'ni сухой смесь, кафель, клей, наливной пол, ротбанд, фасадный шпаклёвка uchun, гладь, финиш, satin uchun va travertin, бетоноконтакт, оттеченто, вода, водокраска, вода jamiki жидкий lar uchun, lak, akril tayyorlash uchun Asmasterdan mini zavod установка jarayonlari boshlandi. Stanoklar kecha joy joyiga taxladik. Inshaalloh, bugun elektr montajlari, joyiga qotirishlar boshlanadi. Akalarni ishlariga omad. Asmaster Andijon, Buxoro viloyati Qo'qon tumanida mini zavod.